Pragadagi studiyadan Sirojiddin Islom. Bugun Pragadan iqtisod fanlari doktori Xonnazar Omonov, Ozod Nazari. Xonnazar, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Sirojiddin aka. O'zbekistonda ajib o'zgarishlar bo'lyapti. Bular asosan iqtisodiy sohalar desak xato bo'lmaydi. İlk navbatda mana O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev kechadan oldin kuni imzolagan korrupsiyaga qarshi kurash to'g'risidagi qonun kecha, ya'ni 4-yanvarda rasmiy matbuotda e'lon qilindi va shu kuni kuchga kirdi. Mana shu qonun qanchalik kerak edi O'zbekistonga? Bu O'zbekistonni kecha imzolangan, 2 kun oldin imzolangan qonuni ancha oldin, bundan 15-20 yil oldin imzolanishi kerak edi. Agar biz 15 yil oldin qaraydigan bo'lsak, O'zbekistondagi jamiyatdagi korrupsiyaning bunday keng qamrab olishi pastroq edi. Ya'ni jamiyatda korrupsiya shunchalik rivojlanib ketdiki, ya'ni jamiyat, insonlar korrupsiyaga monelik bildirdilar va korrupsiyani bular insonlar o'zini turmush kundaligi sifatida qabul qilib bo'ldi. Ya'ni korrupsiya tizimli, sistematik darajada va ana shu holatga keldi. Xonnazar, bilasizmi, mana shu qonun loyihasi 20 yil oldin tayyor bo'lgan ekan, lekin 20 yil o'tib keyin mana qabul qilindi. Endi 20 yil oldin bizda shunday bir qonunchilik, ya'ni davlat boshqaruv administrativ rejasi shunday bir shakllangan ediki, hukumat yoki davlat, prezident qonunlari orqali emas, qonun osti, ya'ni farmonlar orqali mavjud muammolarni yechishga harakat qilardi. Prezident farmoni qonundan ustun turardi va jamiyatdagi bu muammolarni qonun osti aktlari bilan yechamiz deb harakat keldi va bu natijasiz yakunlandi. Mana bu qonunda ham Bosh prokuratura, Milliy xavfsizlik xizmati, Ichki ishlar vazirligi, Adliya vazirligi, Bosh prokuratura huzuridagi soliq, valyutaga oid jinoyatlarga va jinoiy daromadlarni legallashtirishga qarshi kurashish departamenti, korrupsiyaga qarshi kurashishni bevosita amalga oshiruvchi davlat organlari deb e'tirof etilgan va hujjatda har bir idoraning vakolatlari belgilab qo'yilgan. Go'yoki aynan mana shu organlar vositasida korrupsiyaga qarshi kurash olib borilar ekan. Lekin oddiy xalq doimo korrupsiya degan paytda prokuraturani nazarda tutadi, Adliya vazirligini, Ichki ishlar vazirligini, Soliq qo'mitasini. Bu organlarni kirishi yana ham qonunni korrupsiyaga qarshi kurashni chigallashtiradi mani fikrimcha. Chunki men bu korrupsiya qonunini qabul qilgandan o'sha kuni men butun dunyoni korrupsiyaga kurashish jarayonini o'rgandim. Men qiziqdim Shvetsiya masalasida. Shvetsiya dunyodagi bugungi kunda korrupsiyalashmagan eng uchlik davlatlardan. Shvetsiyada bor yo'g'i 7 ta korrupsiyaga qarshi prokuror mavjud ekan. Lekin bu yerda asosiy korrupsiyaga qarshi kurashadigan organlar kimlar ekan? Bular korrupsiyani nazorat qiladigan, hisobot olib boradigan milliy institut mavjud. Undan tashqari xalqaro tashkilotlar bor. Masalan, Transparency International tashkiloti. Bu doimiy ravishda butun dunyodagi korrupsiyani hisobot qilib va uni tanqid qilib boradi. Aholi va 4-chi omil bu media. Shundayki, dunyoda mediadan, politsiyadan ko'ra yoki prokurordan ko'ra korrupsioner mediadan qo'rqishadi. Ya'ni lekin O'zbekistonda siz aytayotgan mana shu institutlar, xalqaro tashkilotlar deyarli qolmagan, matbuotda ahvoli ham ko'rinib turibdi. Endi amalda korrupsiyaga qarshi qanday kurashish mumkin shunday holatda? Endi bu yerda bu korrupsiyaga qarshi kurashning eng so'nggi bosqichi qonunda ko'rsatilgan. Ya'ni korrupsiya qilib bo'lgandan keyin va ularni ushlashadi va ularni keyin jazolashadi. U prokuratura bo'lsin, ichki ishlar bo'lsin va milliy xavfsizlik bo'lsin. Bular korrupsiya jarayoni bo'lgandan keyingi holat. Bu jarayon bilan biz 25 yil kurashib keldik. Korrupsiyagacha bo'lgan holatni biz oldini olishimiz kerak. Bugun bitta narsani o'ylab ko'ring, Sirojiddin aka. Har qanday odam, bu O'zbekiston fuqarosi korrupsiya bilan qarshi kelmaydigan inson yo'q. Ya'ni ular korrupsiyani bugun kundalik turmush darajasiga tenglashtirdi. Bugun ertalab turib nonushta qilamiz va biron davlat idorasiga boramiz va pora beramiz. Ya'ni shu holatga keldi. Yoki mashina bilan ko'chaga chiqamiz, ichki ishlar nazorat yo'l patrul xizmatiga pora beramiz. Yoki qaytamiz biznesga pora beramiz. Kelyapmiz, mashinamizga benzin solamiz yoki doktorga boramiz, u yerga pora beramiz. Yoki institutga boramiz, biz pora beramiz. Ya'ni kunlik har qanday
ihtiyacıga aylanib bo'ldi korrupsiya. Va buni 32 million aholini har birini turmush darajasiga korrupsiya kirib kelgan ekan, har birini ushlab, ya'ni korrupsiya bergan ham aybdor, korrupsiya bilan pora olgan ham aybdor. Har birini ushlab biz jazolalmaymiz. Korrupsiyani biz avval faktorlarni yo'q qilishimiz kerak. Aslida bu qonunni oldi, ya'ni oldin jamiyat bilan ijtimoiy fikrni o'rganish kerak edi. Aholini korrupsiyaga bo'lgan moyilligini o'rganish kerak edi. Va har bir organni, davlat organni, u hokimiyat bo'ladimi, prokuratura bo'ladimi, ichki ishlar tizimi bo'ladimi, ularni korrupsiya indekslarini chiqarishimiz kerak edi. O'zbekistonda oxir paytlarda juda qiziqarli qonunlar qabul qilinyapti. Jumladan O'zbekistonda 1-yanvardan boshlab to'qimachilik va tikuv trikotaj tarmog'ining nozik-ovqat iste'mol tovarlari eksportidan olingan xorijiy valyutadagi tushumning bir qismini vakolatli banklarga majburiy sotish bekor qilingan. Qanchalik bu foydali bir qadam deb o'ylaysiz? Bu albatta foydali, lekin yana qarang, oldingi qonun kabi bu qonunda ham bir qismini. Aslida O'zbekistonda bugun eng og'riqli bo'lgan sohalar bor. Bugungi sizda ozod nazardan qo'ygan savollaringiz juda ham dolzarb. Ya'ni korrupsiya, bank moliya tizimi, ishlab chiqarishda 3 ta asosiy faktor bo'lsa, ishchi kuchi, ishlab chiqaruvchi resurslar va texnologiyasi va moliyaviy resurslar bo'lsa, moliyaviy resurslarda bank tizimida har bir qadamda muammo. Bu valyuta muammosi, bu naqd pul muammosi, bu kreditlar resurslari yetishmasligi muammosi, bu inflyatsiya. Aslida bular qanchalik qiyinchilik bilan eksport qilsa-yu, yana bir qismini olib qolsak, albatta bu ijobiy, lekin bu yerda barcha to'lovlarini o'sha oldin 50% majburiy to'lov beradi, ya'ni valyutaga sotadi, $100 $50 o'zida qoladi, $50 markaziy bank kursida sotardi. Buni to'liq ozod qilish kerak. Konvertatsiya joriy etilishi kerak, erkin bo'lish kerak deyapsiz-da. Yo'q, konvertatsiyadan oldingi holat bo'lyapti. Ya'ni bularni tushgan mablag'ini axir bularniki kuni qarang, biz arzon narxda ishlab chiqargan mahsulotimizdan tushgan mablag'ni sotamiz. Keyin biz texnika yoki xomashyo sotib olayotgan bo'lsak, buni 3 barobarida birjadan sotib olamiz. Axir bu nohaqlik emasmi? Nima uchun buni mablag'ini olib, yana bunga 3 barobar qimmatga sotamiz? O'zbekistonda konvertatsiyani joriy qilish vaqti yetib kelmadimi? Shuncha yillardan beri. Albatta vaqti keldi. Buni vaqti kelgan. O'zbekistonda yaqinda men o'qidim, xalqaro moliya institutlaridan O'zbekistonda oltin valyuta zaxiralarini qismini aytgan, adashmasam 27 milliard dollar atrofida oltin valyuta zaxirasi mavjud. Bu degani O'zbekistonning 2 yillik import mahsulotlarini moliyalashtirishga yetadi bugungi holatda. Xalqaro standartlar bo'yicha eng minimal 3 oy bo'lmasa 6 oygacha agar importni moliyalashtirishga bizda oltin valyuta zaxiramiz yetsa, konvertatsiyani ochish uchun biz xalqaro valyutaniga uni talablariga imzo qo'yganmiz va kelishuvimiz bor. Va bizga agar valyuta yetishmovchilik bo'lsa, keyin xalqaro valyuta fondi bizga valyuta beradi. Ya'ni qarz albatta. Nima uchun O'zbekiston mana shu odimni tashlamayapti? Karimov bu yerda ham o'sha iqtisodiyot shunchalik kattalashib ketdiki, bu yerda korrupsiyani roli bor. Ma'lum iqtisod uchun muhim bo'lgan strategik bizneslarda o'zini qiymatini arzon bo'lgan valyutani davlat kursida olib va bundan daromadni 2-3 barobar daromad oladigan yirik qo'shtirnoq ichida yirik tadbirkorlar mavjud. Bular albatta bu konvertatsiya uchun har doim o'zini manfaatlari uchun har xil bahonalarni hukumatga berishadi va ular bu konvertatsiya bizni tashqi qarzga botishimizga sabab bo'ladi. Biz xalqaro moliya institutlari yoki xalqaro boshqa davlatlar oldida qarzdor bo'lamiz, tashqi qarzimiz ko'payadi degan asossiz dalillar bilan iqtisodiyotni o'nlab yil orqaga sudralishiga sabab bo'lyapti. Pragadan iqtisod fanlari doktori Xolnazar Omonov ozod nazariyada. Katta rahmat Xolnazar. Rahmat, sağ olun.